Assalomu alaykum Beguz kanalining obunachilari hamda chorva ishqibozlari. Pandachamizga kepaydan sut ustunlik ekan. Pastidan chiqarsan, ha? Ana shuni. Ma. Qani. Ha, sut kerak emasmi? Ke. Mana bu ham nima kerak bo'lsa, ma. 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 Ha, pandamiz ichkisi kelmadi, mana buni qaranglar. Hammasi ichadi ular sutni. Ma panda, kel, o'zing ichgin buni. Qo'y, bo'lmasa akalaring, apalaring ichib qo'yar. Ha. Pandaga sut beramiz hozir. Ana uloq qo'zichamiz oyoqqa turib zakon yurakon bo'ldi. Ha, nima kerak senga?